Qilyapsiz-da, dada? A, nima bo'lyapti, balam? Odamni toza uyaltirib qo'ydingizlar-ku, dada. Baqirayotgan gaplaringizni qaranglar. A, nima bo'lyapti? Bunchalik og'riyotgan bo'lsa, boringlar, davolaninglar doktorga. Rossiyada bu gapni mabodo aytsangiz, ustilaringizdan kulib tashlaydi-ku. O'g'lim, endi bu bizada urf-odat. Rossiyada nima degani? Tarjimasi aytaymi? Ayt. Mana shu bo'ladi. Yo-mayo, yigitlar, huy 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 bali emas. Hazoralik deb baqiramiz. Qani ketdik. Hazoralik! Qanday, yaxshimisan, anday, zo'rmisan? Shohbozbek, sen qanday? Siz yaxshimisiz? Zo'rmisizlar? Uydagilar yaxshimi? Xonadonlar tinchmi? Ha, rahmat. Dada, bir Sen Bu yoqqa keling, dada. Men sizga hayron qolaman, dada. Nima qilasiz? Qimmatbaho vaqtingizni yo'qotib. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, siz yaxshimisiz? Bola chaqa yaxshimisiz? Dada, bir so'z salom alaykum. Bizada Rossiyada unaqa qilmaydi. Всем привет deydi, ketadi, tamom. Gapirib bo'ldingmi, yotaverot? Rossiyada yurib o'zligingni yo'qotibsan. Mana kitobni o'qida, keyin meni oldimga kel. Voy, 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 qilma menga. O'zbekchilik maqollari. Erda er qiladigan xotin, qora yer qiladigan Xotin. Xotin bo'ladi. Men senga kitobda hamma joyini varaqlab tasha demadim. O'zingga kerakli joyini o'qi dedim. Xuddi bir varaqlasang rasm chiqar ekandek. Mana miyada bir nima bo'lishi kerak, ey, yotaverot. Dada, nima настроение ngiz yo'q? Kuni bo'yi menga недовольный bo'lyapsiz. Недовольный bo'laman-da, mahallada gap so'z yuribdi. Ayla G'ayrat Navoiy Cityda joylashgan Anor Residence loyihasidan bir xonali uy olibdi. Mana 100% to'lov qilgani uchun har bir metr kvadratidan 1 million so'm скидка qilib beribdi. Bu yil под ключ topshiradi, ikkitagina gilam, bittagina ko'rpacha etib yashayman deyapti. Nima, meni ulim yo'qmi? Ha? Hay dada, men 3 xonali kvartiraga remont qildik-ku. Remont qildik. Hamsiyalar gapiryapti. O'g'ling Rossiyada 10 yil kimnikini chertib yuribdi deyapti. Nima, meni o'g'lim yo'qmi? Yo o'tib ketganmi? Iloho men. Dada, men hali o'lganim yo'q, sheraman dada. Xavotir olmang. 2 xonali kvartira olamiz. 2 xonali emas, 3 xonali kvartira olamiz. Shu G'ayrat kuyib o'lsin. O'zingga kelganing rost bo'lsin, bolam. Aylanib ketdi. Целую тебя, блин.